Kilometramız yana bir bor navbatımını en profesyonel zardin borçlu uçlarımızı veremiz. İtak, Sveti Mirzayans, мы вам благодарны. Спасибо вам за то, что вы проводите такие мероприятия не на высшем, а на галактическом уровне. Вы лучшие. Спасибо большое. Ну что, так я, Сдехам Рахмат. Спасибо большое, это Тимур Камалов, я не буду платить за рекламу. Hakikaten bizde en çırağını güller, Samarkand'ın en oldu güller geldi. O da soğulup kasa taşı varmayla okitamız var burada ki bunu. Sotamız. Hamma sizni Samarqandda taniydi endi. Bilaman nima deyish ayta olmayapman burasi. Baqimdagi sizdan Brooklynnikida kelyapman. Endi o'rtoqlar qani hurmatli qudalar ayollar o'ynaymizmi? Ey ayollar! Yana endi o'ynaganlarga yana to'xtatar. Qarab turinglar mana shu. Endi hozir nima qilamiz? O'yana Yulduz Turdiyevaga beramiz. Да, я думаю, что люди только вышли, только стали зажигать этот танцпол, и нас чуть-чуть вот приостановили. Надо позволить, да, Rahmat. Hurmatli ayollar, qizlar, ataylar qilyapmiz. Eng o'ynaganlaringni to'xtatamiz deb boya va'da berdim. Endi o'ynaganlaringda mana to'xtatdik, sababi boya bitdi. Yo'q, endi yulduz ham bilasiz. Vaqtim ketdi. Yo'q, sizdan ugina bizdan bugun. Qarsak chalinglar, to'y zo'r bo'ladi. Yo'q, chalmanglar. Ana endi mazza qo'yildi ko'p aytaman, biz endi mazza gapiramiz. Mazza gapiramiz. Bizim mehmonlarimiz ko'p, Yulduzxon, rahmat sizga. Rahmat. Ijodingizga omad. Вот знаете, женщины привыкли, когда им хлопают. Даже если мы танцуем, то нам нравится, когда мужчины хлопают. А вот мужчины что-то сегодня руки не могут освободить. Но у нас есть гости. Есть гости, которые прибыли, чтобы поздравить наших молодых с днем свадьбы и поздравить нашего маленького принца с Анатою. Блэссонама, я на позорке хабар берешь, что Америка там музробчан. Amerikadan sizga akobaraka salom aytib yubordi, tabriklab yubordilar. Doim vali juvali bo'lishsin dedi. Hozir Brooklynning mo'sini tepasida turibman ishda. O'sha yerda ko'rib turibman imoda hammaga, hammasini to'yda kimlar kelgan, qanaqa bo'lyapti, juda ham chiroyli to'y bo'lyapti. Aytib yubordilar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hozir yana issiq muzda kullarimiz bor, to'g'rimi? Есть у нас поздравления. Мы приглашаем сейчас цветочный дом сирень во главе Тимура Камалова. Мы передаем слово нашему соведущему, и сейчас он будет поздравлять наших молодых и всех виновников торжества. Спасибо огромное. Мы благодарим нашим замечательным профессиональным ведущим. Ассалом и дестону, десторон ассалом, ассалом и ошикону, ошнойон ассалом, омадет хуш, омадет дарина и омитуимо, ассалом и мехмону, мехморон ассалом. Ассалом алейкум деймиз барчи келген мехмону мизбонларимизга. Агар малол келмаса мана шу ажойиб ёшларимиз, албатта энг асосий каҳрамонларимиз Мизробжон ҳамда Диётмонуларга бир чиройли гулроз қарсакларингизни эмайсиз мехмонлар. Hamda bugun qo'shaloq bayram, bugun Mir Habibjonni ham sunnat to'ylari, ana shu sunnat to'ylari bilan chin yurakimizdan tabriklaymiz. Hamda aziz mehmonlar, vaqtni ko'p cho'zmasdan keling, badiiy sahnamizga eng asosiy qahramonlarimizning ota-ona jonlari, ya'ni Mizrobjonni ota-ona jonlari Mahmud aka hamda Gulnoza opajon. Agar malol kelmasa-gar davramizga yaqinroq kelishingizni so'rab qolardik. Assalomu alaykum, to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Albatta bugungi sunnat to'y bolajonimizni ham ota-ona jonlari Mansur aka, albatta umr yo'ldoshlari bilan agar malol kelmasa ularni ham badiiy sahnamizga yaqinroq chorlab qolardik. Hurmatli ota-ona jonlar, Mahmud aka, Gulnoza opajon, to'y muborak shodligi. Boyak bor aznomiy siren gul do'konash, aznomiy eng nazik odamaton, eng aziz odamaton, ya'ni Shuhrat akemo, igna oytemo kekati, Shirina, Amina, farzandoshki qatish momba minnatdorikadan. Hamin odamo haski xonadonoshma faqat to'y tomosha shavatdan. Ilohim mana shu xonadonda ko'z tekmasin. Hech qachon mana shu insonlarga men minnatdor deyaptilar. Albatta boshim egaman mana shu oila haqida deyapti. Ilohim mana shu oilaga ko'z tegmasin, hech qachon yomon kunlar bo'lmasin deydilar. Albatta Shuhrat akamiz, Nigina opajonimiz mana shu yoshlarimizga, ya'ni Mizrobjon hamda Ziyora bonularga eng iliq, eng
aziz bo'lgan insonlarga hech qachon yiqilmasin, hech qachon qoqilmasin, hech qachon albatta yig'lamasin deb so'radilar. Aziz mehmonlar, mana shu ilohim yoshlarimiz eng baxtli oila bo'lishini tilakdoshimiz. Masur aka, to'ylar muborak bo'lsin. Ilohim, ilohim, albatta Mirhabibjon, Mirhabibjon amakilarga o'xshab, Nizrobjon amakilarga o'xshab kiyovlik tunlari nasib qilsin deymiz. Onajonimiz, sizga ham alohida minnatdorchilik bildirmoqchimiz, chunki albatta onajonlarimiz jannat misol. Ilohim, ilohim, siz farzandlar baxtiga hamisha sog'u salomat turing. Mahmud aka, sizga qancha ta'zim qilsak shuncha kam. Chunki o'zingiz yemay yedirgan, o'zingiz kiymay kiydirgan, o'zingiz ichmay ichgan mana shu farzandlaringizni voyaga yetkazdingiz, sizga ming ta'zim qilamiz. Boringizga shukr. Albatta, Mansur aka, yangamiz bilan qo'shta qaring siz ham deymiz. Mana shu sunnat to'y qildingiz, Xudo xohlasa kelajakda katta-katta to'ylar qiling. Mana biz san'atkorlar hamisha kelib xizmatda qilamiz. Albatta, Xudo xohlasa Mahmud aka, ziyora kelinimizni, kelinimizni albatta tomoni sizni tomoningizdan kelgusi yil mana shu xonadonga ikkita beshik bilan tashrif bo'ladi. Chunki kelgusi yil mana shu yoshlarimizni oilasida qo'shilish bo'ladi. Ya'ni egzak farzandlik ko'radi. Hasanjon, Husanjon bilan keladi. Sizdan esa katta nevara to'ylar, bizdan esa hamisha xizmat bo'ladi. Sirek gullar do'koni nomidan, albatta Shuhrat akamiz nomidan, Nigina opa jonimiz nomidan, qizlari Shirina va Amina nomidan sizdan chin yuragimizdan tabriklaymiz. Hamda keling, otajonimiz, ilohim sizni xonadoningizni Alloh asrasin deymiz. Mana shuning ajoyib g'udros qarsaklar bilan albatta Qur'on kitoblarini qabul qilasiz. Ilohim, hamisha albatta Allohning panohida bo'ling deymiz. Albatta Mirhabibjonni ham unutmadik. Chunki bugun sunnat to'ylari ekan. Mana shu to'ylarni katta ajoyib televizorlarda ko'rgandek, mana shu Shuhrat akamiz mana shunday ajoyib televizorlarni sovg'a qilishdi sizlarga. Marhamat deymiz, mana shu televizorlar sizga. Hamda albatta Mansur aka, mana u gullar ham siz berib yuborasiz yangamizga. Albatta mana shu baxt oqshomi bilan albatta mana shu sizga edi. Onajonimiz, siz ham bor bo'ling deymiz. Mana shu ajoyib gullarni ham o'zingiz qabul qilasiz, chunki bugun baxt kechasi, baxt oqshomi. Qarsaklaringizda emasdasiz mehmonlar. Hamda yana bir ajoyib gulimiz bor. Mana shu gulimizni albatta, albatta biz Mizrobjonga topshiramiz. Mizrobjon mana shu gullarni o'z vafoli yorlariga, ya'ni ziyoratxonalarga topshiradi, hamda ularga ham ajoyib mana shunday televizorlarni sizlarga sovg'a tariqasida yubordilar. Qarsaklar bilan qo'llab-quvvatlaymiz aziz mehmonlar, mana shu gullar, mana shu televizorlar eng asosiy qahramonlarimizga. To'ylar muborak bo'lsin, yaqinroq borasizlar albatta. Bugun kechamizda eng asosiy qurollarimiz baxtli bo'lishsin deymiz. Мы еще раз поздравляем наших молодожены и нашего юного принца с этим замечательным днем. Желаем всего самого наилучшего, что есть в этом прекрасном мире. Еще раз поздравляем от имени цветочного дома Сирии, от имени Шухрата Кимбиной. Поздравляем вас. Yana bir bor navbatimni eng professional zarning boshlovchilarimizga beramiz. Итак, Сати Мирзаянс, мы вам благодарны. Спасибо вам за то, что вы проводите такие мероприятия не на высшем, а на галактическом уровне. Вы лучшие. Спасибо большое. Ну что, так я с Гехом Рахмат. Спасибо большое. Это Тимур Камалов. Я не буду платить за рекламу. Хакикатан, мы сделаем чуровые гуляр Самарканды. Эй, олды гуляр кенды. Побода солып класса таща вармайлы. Окей, там из вахмата кебуну. Sizni Samarqandda taniydi endi, bilaman nima deyishni aytolmayapman bo'lsin. Rahmat aka, sizdan Brooklynnikida kelyapti mayli. Endi o'rtoqlar, qani hurmatli qudalar, ayollar o'ynaymizmi? Ey ayollar! Yana endi o'ynaganlarni yana to'xtataman. Qarab turinglar mana shu. Endi hozir nima qilamiz? O yana Yulduz Turdiyevaga beramiz. Да, я думаю, что люди только вышли, только стали зажигать на танцпол, и нас чуть-чуть вот приостановили. Надо позволить, да, устроить праздник. Хорошо, скрипач попозже. Я сейчас уже хотя бы посылал внимание, но я чудом не могу сказать, что мы... Кьё джойлы сен тамсны? Ешь ли мы апты, эй? Капио, той не той, когда ты говоришь, что бурчу дует русы. Ну, ой, не мем, смотри, як дусы, чоколад. Масаком ойнанмайсам, какар-какар, дунгур-дунгур. Да, именно вот этого они ждут. И вот именно этот момент уже, думаю, наступил, когда вот это... Наступил, мэм, уже давно наступил. Чё-то они не играют, эй, болле. Tomosha qilish kelyapsan anu. Samarqandda har doim endi siz bilasiz-ku, Samarqandni yak dusey chor raqsiz tasavvur qilolmaydi. Yulduzxon, bilasizmi, shunaqa usullardan bir qo'shiqlar bo'lsin. Mana ayollarimizni zo'rda o'tirdi bizni. Xafa bo'lib, lekin hurmatli ayollar bu qo'shiq sizlar uchun, qudalar uchun, mehmonlar uchun. Mahmud aka qani siz? Brooklynli Mahmud aka qani? Voy, gap yo'q, Mahmud dollarni bekorga aytmaydi sizni.
Что-то доллары из курум не обтет, да, бора, амма. Сумка и нам трогаем, мы сумим, да, мои пары. Вам так, а как бы куда хочу, как я стою, да? А как номер не знаю, 001 УСМ, не меда? Усу, а, я бы его, как я сама хана битте номер с тебя, как? Мама тоже номер не таша вот всякий зовки там. Был, пока текинг не берет. Я считаю, не 001 текинг, я алдым, мана, Рахман. Дебе, как дусе, чо, раксы, сахнады. Узбекистан, если бы люди с хизмат кушаткен артист, элемыз Ардоғызды санаткор, жанли иджираны йор бар едеген қызымыз, Юрдис ханым, Турдиева. Хамма қалы кетті! Как дусе, чо!